Vrach, professor, akademik, o'zini davrini eng katta doktorlardan bittasi bu Fyodor Uglov bo'ladi. Ularning fikrlari, ilmiy tadqiqotlarga asoslangan xulosalari odam tanasini ortiqcha vazni yoki barcha kelib chiqadigan kasalliklar bu oshqozon ichak sistemasini buzilish, ayniqsa yomon yo'g'on ichak holati degan to'xtamga kelganlar va o'shanga bir judayam zo'r usul va yechim qilganlar, o'zlari amal qilib, o'zi ko'rsatib bergan. Ketdi, man sizlarga ko'rsatib beraman, saqlab qolib, albatta yaqinlarga tarqatishni unutmanglar. Bizga kerak bo'ladi 1%lik kefir, asal, qora sedana yog'i va dolchin kerak bo'ladi. Kefirni olasiz, bitta stakanga solasiz. Unga bir osh qoshiq asal, bir osh qoshiq qora sedana yog'i, bir choy qoshiq dolchin solib, yaxshilab aralashtirsangiz bo'ldi. Mana ushbu tayyorlamani bor yo'g'i kechqurungi bir oy ichasizlar, yotasizlar, bo'ldi. Oshqozon ichak sistemangiz zo'r bo'ladi. Ayniqsa yo'g'on ichakni holati yaxshilanadi. Ishoninglar, tana vazni ham kamayishni boshlaydi. Unutmanglar, sizlarni sog'lig'inglarni faqatgina yashil tabiatgina yaxshi qila oladi. Sizlar bilan doktor Kamilov, e'tibor uchun rahmat.